Как тебя зовут? Ахмед. Ахмед? Аквалангист, да? Профессионал. Профессионал. Professional akvalangist. Biz jamoani suvga tushiradigan akvalangist. Baxtiyor aka, necha marta tushgansiz погружение ga? 5 marta. 5 marta погружение qilyapman. Bularga o'rgataman hozir man muxlislarga, shogirdlarga hammasi. Mani shogirdlarim qilar hammasi mana. Kelinlaring mana. Muxlislaringizmi? Ha. 2 dollardan kim kerak?